rasmiy saytimiz orqali yubileyning savdo markazini ish faoliyatiga doir auksionda bo'layotgan mojarolar haqida oshkora fikrlaringizni e'lon qilgan edik. Ushbu fikrlardan so'ng bu yerda nima ishlar bo'lib o'tdi? Nima o'zgarishlar bo'ldi? Shular haqida to'xtalib o'tsangiz. Diyor 24 rasmiy kanal orqali birinchi murojaatnomamizni yo'llagandik. O'sha murojaatnomamizdan keyin viloyat hokimligi rasmiy kanalda bizning birinchi murojaatimizga rasmiy javob berildi. Rasmiy javobni o'qib ko'rdim. Buni viloyatda a'zo kim bo'lgan bo'lsa, kimlar ko'rgan bo'lsa, o'qigan, tushungan. Birinchi murojaatimda iltimos qilgan narsalarim haqiqatan hokimiyat, viloyat hokimiyati rasmiy saytida javob beryapti. Unda men aytgan Vazirlar Mahkamasini 472 sonli farmoni haqiqatan mavjudligini ular ham tan olyapti. O'sha murojaatlarimda farmonni ichida 31 ta obyekt haqida gap ketganligini ham ular oshkora yozib chiqyapti. Demak, yana e'tiborni, diqqatni shunga tortish kerak. Men ham o'zimni o'zim murojaat qilmayapman. O'sha farmonlarni, qog'ozlarni, qarorlarni o'qib ko'rib, o'sha yerda bir noto'g'ri harakatlar bo'layotganligini bir shubha ostiga olib, o'shani farmoyish qarorlarida ijrosini to'g'ri bo'lishini talab qilyapman. Birinchi auksion savdolariga qo'yiluvdi 12 yanvar kuni. Bir oylik ijara haqqi 1 milliard 741 million so'm. Undan keyin auksion savdolari vaqtinchalik to'xtatib turildi. Bu yerda auksion savdosining holatlari olingan. Vaqtincha auksion savdo buyurtmachining so'roviga asosan savdodan olinib turgan holati ham bor. Vaqtincha bu mana shu mojarolar bo'layotgan vaqtlarida, shu gap-so'zlar bo'layotgan vaqtlarda vaqtincha auksion savdodan olib qo'yildi. Endi eng qiziq tarafi yana 17 fevral kuniga ijaraga berish bo'yicha auksion savdoni yana qaytarib savdoga qo'yilyapti. 1 yillik ijara stavkasi 1 milliard 545 million so'mga baholab qo'yilyapti. Birinchi qo'ygan vaqtda 1 milliard 741 million so'm edi. Hozirgi qo'yilgan narxi 1 milliard 545 million so'm. Bu boshlang'ich narx. Boshlang'ich 1 yillik narxi. Mana shu holatni o'zidan ham kelib chiqsak bo'ladi. Men oldingi murojaatlarimda ham aytgandim. Ijaraga qo'yish tartib qoidalari ham, ijaraga berish to'g'risidagi me'yoriy hujjatlar ham buzilib bajarilayotganligini ko'rsatib bergandim. Shuni bitta isboti sifatida nima uchun oldingi qo'yilgan narxi boshqa narxda, ikkinchi marta qo'yilgan narxi yana boshqa narxda kalkulyatsiya qilinib chiqarilganini shu aytgan holatimni yana bitta isboti sifatida e'tibor qilib qo'yishlaringizni, nazarga olib qo'yishlaringizni tushuntirib yetaman. Bu narx ham hali haqiqiy narx emas. Bu narsani viloyat hokimiyati xodimlari, ijaraga berish markazi xodimlari qayta xatlovdan o'tkazib, to'g'ri kalkulyatsiyani hisob-kitoblarini qilib chiqaradigan bo'lsa, 1 yillik ijara summasi yana alohida ancha kamroq summa ko'tariladi. Kelib chiqadi bu yerda. Shundan bilib ko'rsa ham bo'ladi, shundan ham tahlil qilishimiz mumkin. Bular tadbirkorlikda bir qo'llab-quvvatlash, tadbirkorlik faoliyatini yurg'izishda bir amaliy yordam berish masalalarini ozroq emas, ancha orqaga surib qo'yapti deb tushunsak ham bo'ladi. Avvalgi auksiondagi savdo bo'lganda binoni auksionda narxi necha summa deb belgilangan edi? 29 milliard 900 million so'mga borib to'xtadi oxirgi savdosi. Ikkinchi talabgor 29 milliard 800 million so'mga borib to'xtagandi. Lekin ikkita talabgor ham undan sani olgan yo'q. Agar siz o'sha summada auksionda yutib olgan sifatida sotib olib foydalanishga harakat qilganingizda 1 metr kvadrat o'shanda qancha summaga kelib taqalardi? Uni 1 yilligi 1.29 milliard 900 ga bo'lgandan keyin oyiga u yer bir taxminiy hisoblarda oyiga 2 milliard so'mdan oshish kerak edi ijara summasi. Umumiy 2 milliard so'mdan oshish kerak edi. Bir oyga 2 milliard so'mdan oshish kerak edi ijara shartnomasi puli.
Bu hiç kendi iqtisodiy asoslar yok. Bu oyiga 2 milyard so'm ijara haqqi chiqarib, ijara puli to'lash bu umuman haqiqatan yiroq narsa bu narsa. Sababi butun majmua sifatida foydalanganda ham o'sha 2 milyard bu binoda hali oyiga 2 milyardlik tovar oborot hisobi mavjud emas hali. Fikrlaringizni oshkor qilganingizdan keyingi bo'lgan jarayonlar haqida ham to'xtalib o'tsangiz. 2020 yil 1 fevral kuni bir guruh xodimlar kelishdi. O'zlarini Surxondaryo viloyati hokimligi tomonidan tuzilgan ishchi guruh deb tanishtirishdi. Jamoamizga bir huquqiy tushuncha berish niyatida kelgan ekan asli. Berilgan savollardan tushundik u narsani. Men iltimos qildim. Maqsad nima kelishdan? Tadbirkor murojaatini o'rganib, tadbirkor murojaatini eshitib, haqiqatan tadbirkorlarga bir qo'llab-quvvatlash, hokimiyat tomonidan qandaydir qo'llab-quvvatlashlar bo'ladimi? Yo hokimiyat, viloyat hokimiyati chiqargan qarorlarini to'g'riligini isbotlash uchun kelib bizga huquqiy tushuncha berilish maqsadi deb o'rtaga savol tashladim. Eshitamiz, viloyat tadbirkorni qo'llab-quvvatlaymiz, murojaatini eshitamiz, amaliy yordam beramiz deyapti. Lekin vakolat doiralaringda sizlar tadbirkorni tilidan, tadbirkorni fikrini yuqoriga qo'shma xat qilib iltimosimni yuqoriga, bosh vazirimizga, prezidentimizga yuqoriga chiqarib berib, men yana aytayapman, hozirgi mavjud 80 ta ish o'rni ustiga yana 100 ta ish o'rni qo'shimcha yarataman degan takliflarni kiritdim. Qo'shma xat qilib bering, chiqarib beringizlar degan iltimosimni ham unamasdan, xohlamasdan o'tirishibdi. Hali-haligacha 1 fevral kundan hozirgi kungacha kelib ketgan suhbat bayonnomasini hali bizga berishgan yo'q. Nima masala ko'rildi? Tadbirkorga nima yordam, qo'llab-quvvatlash, amaliy yordam qarorlari qabul qilindi? U narsani haqida hech qanday ma'lumot berilgan yo'q. Murojaatlarim davomi sifatida shu narsani bildirib o'taylik. Mana qo'limda hozir qog'ozlar, hujjatlar, mavjud bo'lgan hujjatlarga tayanib shu fikrda ayta olaman bemalol. Men talab qilayotgan 31 ta obyekt to'g'risida hammasini ochiq auksion savdolarga qo'yib, shaffof sotilishini ta'minlanglar deb iltimos qilyapman. O'sha bo'yicha murojaat qilyapman. Bu narsa bo'yicha mana bu xatni nusxasi O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiyot taraqqiyot kambag'allik qisqartirish vazirligi 2020 yil 19 may kuni Surxondaryo viloyat hokimligiga xat yozayapti. Xatni ma'nosida shunday narsalar keltirilgan. Ushbu 31 ta obyekt bor. Yuqorida qayd etilgan farmon va farmoyishlarda qaror loyihasida keltirilgan ayrim bino inshootlar Surxondaryo viloyat hokimligiga o'tkazish, investitsiya va ijtimoiy majburiyatlari qabul qilish sharti bilan 0 xarid qiymatida investorga berish hamda E ijro auksion elektron savdo maydonchasi orqali sotish nazarda tutilgan. Mana shu xatimizda ijrosi noto'g'ri bajarilyapti. Bu bitta isbotimiz. Ikkinchi isbotimiz. Surxon tongi gazetasi 2019 yil 9 dekabr kuni chiqayotgan sarlavha. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2019 yil 6 sentyabrdagi 720-F sonli farmoyishiga asosan E ijro auksion elektron savdo maydonchasi orqali sotilishi belgilangan davlat obyektlari to'g'risidagi ma'lumot. Shu ma'lumotlar ichida biz faoliyat ko'rsatayotgan Yubilen savdo markazi, 2 qavatli yerto'lali supermarket va maishiy xizmat ko'rsatish binosi, Termiz shahar At-Termiziy ko'chasi 28D. Auksion savdolarda sotilishini e'loni chiqqan. Xuddi aytganimdek, Denov shahrida joylashgan supermarket binomizni ham, Yubilen savdo markazini ham auksion savdolarga qo'yib sotilishi e'loni chiqqan. Lekin yana noma'lum sabablarga ko'ra sotuvdan olib qo'yildi. Elektron savdolardan olib qo'yildi. Bu ikkinchi savdoga chiqarish to'g'risidagi ikkinchi isbotimiz. Uchinchisi, Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 30 oktyabr 472 sonli farmoyishida ham
3-cü bandida ushbu 31 ta obyektni davlat tashkilotlari ehtiyojlari uchun foydalanish zarurati bo'lmagan taqdirda ularni belgilangan tartibda ommaviy savdolar orqali sotish chorasini ko'rsin deb to'g'ri aniq vazifa topshiriq viloyat hokimiyatiga ko'rsatib qo'yilgan. Endi viloyat hokimiyati hozir davlat ehtiyojlari uchun foydalanish zarurati bo'lmagan taqdirdagina deb e'tirof beryapti. Lekin bu faoliyat ko'rsatayotgan binodan davlat byudjet tashkilotlarida foydalanish uchun menimcha hech qanaqa zarurat bo'lmasa kerak. Foydalanish ehtiyoji bo'lmagan taqdirda ularni belgilangan tartibda ommaviy savdolar orqali sotish chorasini ko'rsin deb aniq vazifa ko'rsatib qo'yilgan. O'sha vazifa ko'rsatib qo'yilishiga qaramasdan yana davlat mulki obyektlarini realizatsiya qilishdan tushgan mablag'lar, ya'ni sotuvdan tushgan mablag'lar prezidentimizning PF 4933 son farmoyishiga muvofiq taqsimlansin deb yo'nalish ham berib qo'yilgan. Bu yerda farmoyish bilan tanishib qo'yadigan bo'lsak, bu ham davlat mulklari obyektlarini sotishni jadallashtirish va uning tartib tamoyillarini yanada soddalashtirish tadbirlari to'g'risida chiqarilgan farmon. Bundan ham mazmun kelib chiqadi. Binolarda, mana shu binolarda, 31 ta obyektlarda auksion orqali sotish chorasi. Mazmun mohiyati xuddi shunday. Viloyat hokimligi ushbu farmoyishlarda hammasini inobatga olmasdan farmoyishlarga zid ravishda prezident farmoni 5666 sonli farmonda o'zlariga asos qilib olyapti. Vaholanki men bu farmon bilan yaxshi o'rganib tanishib chiqdim. 5666 farmon respublika bo'yicha 444 ta bo'sh obyektlardan foydalanish tartib to'g'risida keltirilgan. Ushbu farmonning 3-chi ilovasida Surxondaryoda mavjud davlat aktivlaridan, davlat mulki obyektlaridan samarali foydalanish chora-tadbirlari ko'rsatilgan. Ammo viloyat hokimiyati menga 5666 sonli farmonda asos ko'rsatayotgan vaqtda 5666 farmonda to'la-to'kis to'g'ri bajarilishini ta'minlab bermayapti. Ushbu binoda Surxondaryo viloyatida mavjud 7 ta katta bino obyektlar keltirilgan. Ushbu binodan samarali foydalanish chora-tadbirlari ko'rsatilgan. Shunga qaramasdan hozirgi kungacha 7 ta binoning ichida 5 ta davlat mulki davlat obyektlari samarali foydalanmasdan tashlandi holatda qolib ketayotgani aniq bo'lib turibdi. Mana shuncha hujjatlar bilan asoslar berayotganimdan kelib chiqib, birinchi iltimosim Surxondaryo viloyati hokimligi chiqargan birinchi murojaatimizga rasmiy munosabat bildirdi. Lekin ikkinchi qismi u 80 ta ishchi xodim taqdiri haqida ketdi gap. 80 ta ishchi xodimimizni ertangi kuni ishsiz qolib ketish xavfi bizni yurg'izayotgan tadbirkorlik faoliyatimizni to'xtab qolishi mumkin bo'lgan xavfi va bizda hozirgi kunda mavjud bo'lgan 4 milliarddan oshiqroq tovar moddiy boyliklarda moddiy zarar yetib qolish xavfi mavjudligiga hali hech qanday rasmiy munosabat bildirgan yo'q. Men ikkinchi murojaatimizni ikkinchi qismiga viloyat hokimiyati tarafidan rasmiy munosabat bildirilishini va tadbirkorga amaliy yordam berilishini men iltimos qilaman. So'rab qolaman. Ikkinchi iltimosim Respublika Adliya vazirligidan, Surxondaryo viloyati Adliya boshqarmasidan Surxondaryo viloyatiga yo'naltirilgan farmoyish 472 sonli farmoyish va 5666 sonli prezident qarori va undan tashqari qambag'alikni qisqartirish vazirligi tarafidan yo'llangan xatlarda mazmun mohiyati jihatidan Surxondaryo viloyati hokimligi mutasaddilariga tegishli huquqiy xulosa uning mazmuni jihatidan qanday harakatlar amalga oshirish kerak edi to'g'risida
tushuncha va huquqiy xulosa chiqarib berishni iltimos qilaman. Uchinchi, O'zbekiston Respublikasi prokuraturasidan, Surxondaryo viloyati prokuraturasidan, Surxondaryo viloyati hokimligiga yo'naltirilgan farmoyishlarni adliya xulosasini olgan holda, yoki ular aniq bilib turibdi, mazmun mohiyati nima narsaligini. Aniq o'qiydi, ko'radi, biladi. Ushbu farmoyishlarni, ushbu qarorlarni ijrosini to'g'ri qonuniy bajarilishi ustidan prokuror nazorati o'rnatilishini iltimos qilaman. 4-chi, viloyat hokimligiga davlat aktivlarini ijaraga berish boshqarmasiga o'zimizni faoliyat yurg'izgan davrimizdagi imtiyozli ustunlik huquqlariga ega ekanligimizni ko'rsatib isbotlab berib o'tdim. O'sha imtiyozlarimizdan kelib chiqib, ushbu davlat obyektini bergan mehrimiz, tikkan mablag'larimiz va yaratgan ish o'rinlarimizni inobatga olib, prezidentimizdan, bosh vazirimizdan faoliyat ko'rsatayotgan Yubiley savdo markazini to'g'ridan-to'g'ri oldi-sotdi shartnomasi qilib o'zimizning egaligimizga qoldirilishini iltimos qilaman. 5-chi iltimosim. Xuddi bizdagi bo'layotgan holat, Termiz shahrida bo'layotgan holat Denov tumanidagi Denov shahrida joylashgan Yubiley savdo markazida ham bo'lib o'tdi. Xuddi aytganimizdek, tadbirkor faoliyat yuritayotganiga, tadbirkor ishlab turganiga, u yerda mavjud ish o'rinlari borligiga e'tibor qaratilmasdan ijara auksion orqali ijaraga qo'yildi. Undan boshqa bir talabgor ijaraga yutib oldi. Shuni natijasida binoda ish faoliyat ko'rsatayotgan tadbirkorni biznes faoliyati hozirgi kunda to'xtab qoldi. O'sha yerda mavjud ish o'rinlari 60 ta ish o'rni hozir yo'qolib qoldi. 60 ta ish o'rni ishsiz qolib ketdi hozir. Qayerga, nima ish qilishini hozir ish izlab yuribdi endi ular. Bizlarga ham murojaat qilishdi. O'sha Denov Yubileyning savdo markazi ishchi xodimlari hozirda ishsiz bo'lib qolganligini, ularning fikrini ham bir eshitib ko'rsak. Mana hozirgi savdo markazimiz ahvoli, hozir mana shu ahvol kelib qoldi. Oldin o'quv markazida 700 ta bola shahar tahsil olardi. Mana hozir ular kelganiga, ular o'quv markazlarda turib, qandaydir xonaydi galiba. 700 kishi galiba tahsil olardi, hozir buzilib, mana endi shunday buzib tekislab qo'ydik. Mana bu yerlar ham qandaydir xonaydi. Mana shu yerda o'quv markaz o'zini asl olib chiqib ketish uchun mana hamma joylarni buzib olib chiqib ketishdi. Hozirda shu paytgacha Yubileyda ish faoliyatimizni ko'rsatib ishlab kelyotdik. Meni o'zimni uy joyim yo'q edi. Shehrdagi kattamiz rahbariyat menga shehrdan joy beruvdi. Vaqtida oyliklarni berardi. Vaqtida qo'lidan kelgancha yordamini ayamay shu yordam bergan. Hozirda ishsizmiz. Yubileyni ham boshqa savdo markazining qo'liga o'tib ketyapti. Prezidentimiz ham tashabbuslari bilan ishchi o'rinlar haqida qancha kuyinib, qancha majlislarda gapirgan. Shu Yubiley savdo markazida ishlab yotishda turardim. Shu kattalar akam sifatida akam edi. Xabar olib turardi. Shu yordam berardi. Endi qayerga borishligimni ham bilmayman to'g'risi.
Men Xulboboy va Kamolaman. Mana shu Yubileyni savdo markazida 5 yildan beri ishlab kelyapman. Kattamiz ularga taklif berib kiritdi. Kir ishchilarim qolsin deb. Ular yo'q deyapti. Yaxshi mehmonmi shu 5 yil ishlab shart-sharoitini hamma narsani o'rganganmiz. Hozirgi paytda biz hammamiz ishsiz qolyapmiz. Assalomu alaykum. Men Yusupov Hojakbar. Denov Yubileyni markazida 6 yildan beri shu yerda ish boshqarib kelamiz. Mana ishchilarimiz hozir beish qolib qayerga borishini bilmay o'tiribdi. Dabdurustdan qayerdandir odamlar kelib, chiqinglar deb bizni hozir mana haydab quvishyapti. Bilmaymiz mana ishchilarni qayerga qilishdi. Ishimiz ishchilarimizni olib ishlatinglar desak, ishchilarimiz ham olib ishlatishmayapti. Biz o'zimizning odamlarimiz bor, o'zimizning xodimlarimiz bor, 20 kishi bilan ishlaymiz. Biz bu yerda 100 kishi, 100 kishidan ko'p ozmi ko'pmi ishimiz bor edi. Vaqtiga oylik, vaqtiga 3 mahal ovqat, uy yo'qlarga shahardan joy qilib bergandik, sharoit qilib bergandik. 29 ta narsa auksionga chiqish kerak edi, hozir chiqmayapti. 2 ta savdo markazi auksionga chiqib ketib, Termiz yubileyni shahri bilan Denov yubileyni shahridagi yubileyni auksionga chiqyapti-da, sotuvga chiqib ketyapti. Shunga muhtaram prezidentimiz sizdan so'raymiz, shuni bir qaytadan ko'rib chiqishingizni. Mana hozir biz ishchilarimizni misol ishga joylashtiramiz desak ham olishmayapti ishga. Bizga ogohlantirish xati ham bir muddatdan berilmadi. Shuni o'zlaridan o'zlari kelib chiqinglar, ertaga bo'shatinglar degan uchun biz nima qilishni bilmay, rahbariyat bilan kelishib 20%dan 50%gacha chegirma berib, tovarlarimizni olib ketishga chunki joy yo'qligi uchun xalqqa tarqatdik 50% 20%dan qilib. Teng yarim narxga, zararga, ziyonga bo'lsa ham tarqatdik, ilojimiz yo'q edi. Mana misol pandemiyani olgan bo'lsak, pandemiyada ham faqat biz ochiq edik. Hamma sharoitimiz bor edi. Do'konlarga oziq-ovqat yo'q, paytda oziq-ovqat tarqatganmiz. Tog'li hududlarga, sinalarga borib oziq-ovqat tarqatganmiz. Kam ta'minlangan oilalarga, 50 talab kam ta'minlangan oilalarni boqdik pandemiyaga. Bundan tashqari chet uzoqroqlarda, tog'li hududlarda, qishloq joylarda do'konlarga arzonlashtirilgan narxda tovar yetkazib berganmiz. Pandemiya vaqtida ko'proq mana shu 80 ta oilada bo'lib qolgan aka-ukalarimni bo'lib qolgan ishchilarimizni o'ylab shu kuyinyapmiz. Assalomu alaykum. Men Murtazoyev Xurshid. Shu Yubileyni savdo markaziga ishlaganimga 3 yildan oshdi. Yubileyni savdo markazini bitta oila bo'lib qolganmiz, 80 kishi, 100 kishilik. Ovqatlarimizni o'z vaqtida bergan, oyligimizni o'z vaqtida bergan. Bu oilani yo'qotishni xohlamaymiz biz. Muhtaram prezident, sizdan iltimos. Mana shu bir oilani, bir jamoani saqlab qolishingizni xohlayman. Rahbarimiz Rahmonov Odil akan qolishini istaymiz. Yaxshi inson ular. Kam ta'minlanganlar oilalarga yordam berib, oyligimizdan tashqari premiyalar bergan. Shuncha rahbar ko'rib, hech qachon Odil akaday rahbar ko'rmaganmiz. Sizdan iltimos prezident, iloji boricha mana shu oilani saqlab qolishingizni xohlaymiz. Hech qaysi market bizchalik mehr-oqibatlimiz. Sizdan iltimos. Denov Yubileyni savdo markazining ishchi xodimlarini ishsiz qolib ketganini ham inobatga olib, haqqlari paymol bo'layotganligini ko'rib, ertaga qayerda qanday ish topadi, oilasini, bola-chaqasini nimani hisobiga boqishini, nimani hisobiga kun ko'rishini inobatga olib, ularga ham bir huquqiy tushuncha va amaliy yordam berilishini iltimos qilib so'rab qolaman. 6. Men ushbu holatlar bo'yicha Termiz tumanlararo ma'muriy sudiga da'vo arizasi, shikoyat arizasi kirgizganman. Ma'muriy suddan 12 fevral kuni sud jarayoni boshlanish haqida bizga ma'lumotlar keldi. Da'vogar bizning tashkilotimiz SSS Yubileyni MSJ. Javobgarlar Surxondaryo viloyati hokimligi. İkinci javobgar Surxondaryo viloyati davlat aktivlari boshqarmasi huzuridagi bo'sh turgan binolardan samarali foydalanish markazi. Sud jarayoni boshlanadi, sud jarayoni bo'ladi. Respublika prezidentimiz huzuridagi ommaviy axborot vositalar kommunikatsiya agentligidan ushbu sud jarayonlarini ochiq, xolisona o'tishi uchun sud jarayonlarini ommaviy axborot vositalari orqali yoritib borilishini, sud jarayoniga hech qaysi ta'sir qiluvchi organlar
ta'sir qilmasligini ta'minlagan holda ommaviy axborot vositalarida yoritib borishini va sizlardan ham Diyor 24 rasmiy kanaldan o'sha sud jarayonlarini oshkoraligini ta'minlash maqsadida o'zlaringizni kanallaringizda yoritib, ijtimoiy tarmoqlarda yoritib borishlaringizni iltimos qilaman. 7-chi iltimosim. Menda bor ma'lumotlarga asoslanib O'zbekiston Respublikasi prokuroridan, Surxondaryo viloyati prokuraturasidan iltimos qilaman. Ushbu farmonlarda, qarorlarda ko'rsatilgan 31 ta obyektda dastlabki 2018 yildagi xatlovdagi holati va unda mavjud bo'lgan inventar jihozlar hozirgi kunda 2021 yilda qayta xatlovdan o'tkazilib, aslida bino holatlari, obyekt holatlari qanaqa edi, hozirgi holati qanaqa? O'shalarda ustidan qayta xatlov o'tkazishini va amalda nimalar mavjud edi, nimalar mavjud emas hozir? Solishtirma dalolatnomasini qilib, agar u aniq narsa, agar obyektda talon-taroj ishlari aniqlangan holda tegishli tartibda aybdorlarni aniqlab, tegishli tartibda jazolanishini iltimos qilaman. Ushbu bino davlat obyekti, davlat mulki hisoblanadi. Biz hammamiz davlat obyektlarini, davlat mulklarini talon-taroj bo'lib ketishini oldini olishini iltimos qilamiz.